Naziraxon. Labbay, opajon. Umidaxon. Labbay, opajon. Onajonimiz bilan o'zimiz gaplashamiz. Meni yopishqoqsan deb aytdi. Tashqi ko'rinishing, turmaging ham yomon deb aytdi. Ha, bir tomondan uni gapida jon bor. 아닌데. Keling. Salom. Farruxni so'rab kelgandim. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Tashqarida go'zal bir qiz akamni so'radi. Ah, bo'lishi mumkin emas. Yaxshilab qaramagan. Xavotir olmang, shunday dedim. Shoshma, qiziqib qoldim, men ham ko'ray. Kel qizim, senga kim kerak edi? Farruh kerak edi. To'g'ri. Bu bo'lishi mumkin emas. Nima mumkin emas? Tashqarida bir go'zal qiz seni so'radi, lekin ishonmadik. Nima? Qara, bu ham ishonmadi. Aniq ismlar o'xshash. Biroz shoshmangchi. Ah, Farruh va nihoyat. Voy, rostdan akamni so'rabdi. Ah, bu qiz kim, o'g'lim? Bu qiz yetakchi menimcha. Ha. Ismim Malak xonim. Bu ko'rinib turibdi. Bizni shaytonda nima ishing bor? Bir kishi sig'adigan ko'prikka ikki kishi qarama qarshi kelib qopti. Biri men ahmoqlarga yo'l bermayman debdi. Ikkinchisi kulib men esa beraman debdi. Voy, maqtamang xo'roz hunaringiz oz. Kerilma tovuq, qilig'ing sovuq. Gadoy arazlasa, to'rvasiga zarar ekan. It hurar, karvon o'tar. Qo'lsiz oyoqsiz eshik ochar. Bu maqol emas, bu topishmoq. Topishmoq bo'lsa toping. Topaman ham. Qaytarchi yana bitta. Qo'lsiz oyoqsiz eshik ochar. Bu seni onang. Qishin yozin bir xil kiyimda. Bu esa seni dadang. Yetti o'lchab bir kes. Avva. To'ydan keyin xinani narxi tushib ketar ekan. Choynak tilab sarg'ayib qolganmi? Qani? Voy Dilshoda, yuv degandim-ku senga. Sigaret hidi kelyaptimi? Yo'q, yo'q, choynak labi toza ekan. Yo'q, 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 oyim menga ham tuyulib ketibdi. Ha, shundoqmisi? Oyna dog' yotibdimi? Qani, Dilshoda, yuvmadingmi oynani? Voy, oy, anting mashinangiz qirilibdimi? Yo'q, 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 oyna toza ekan, ko'zimga shunday ko'rinib. Yo'q, meni ham zreniям past, oyim menga ham ko'rinibdi. Ha, shundoq bo'lsin. Ana gilam nimaga ishib turibdi? Tagiga musul to'planganmi deyman. Dilshoda, tozalab qo'y degandim-ku. U mayli, anaqa devorga oyog'ingiz tegibdimi? O'shani oldiga egilanmi aka? Krossovkam hech paytim devorga tegib ketibdi. Ha, hech qilsa yuvsanglar tozalab qo'yadi. U mayli, gilamni tagini tekshirib ko'raylikchi. Mana bu nima? Sanki kaderimi sırtımda yazmışlar. Man psixopatman. Man ertalabki soat 5 da turaman, tengsiz sovuqqon manyak qotilman. Men o'lim mashinasiman. Men uxlamayman, men yemayman, men вообще hech narsa qilmayman agar oyim aytmasa. Привет, как дела? Ingliz tilida nima bo'ladi? Привет, как дела? Бля, ingliz tilida. Man ingliz tilida xabarim yo'q. Man faqat французский ni bilaman. Ну, бля, mayli. Qani французский da u bu nimadir gapirib ber. Hello. Bu ingliz tilida-yu. My name is Daniel. Bu ingliz tili. I like coke. Bu ingliz tili. Хотя бы harflarni bilarsan? Ha, bitta harf man, bitta harf san aytasan. Давай. A, ahmoq. Landavor, alfabet bo'yicha ketamiz. A, aniq. A, B, V, B, G, B. Xo'sh, B dan keyingisi nima? Qayerdan bilaman? V. Keyin boshqatdan boshlayman. Mayli. A, B, V, G, V, D, V. Xo'sh, keyin eslolmayapman. Sanga 2. Nimaga 2? Sanga 2. 2 nima? 2 sanga. 2 rublmi? Onangniki. Tinchlikmi, nima bo'ldi senga? Mazam bo'lmayapti. Qayering og'riyapti? Nega mazang bo'lmaydi? Hech qayerim og'rimayapti. Unda nima bo'ldi senga? 500 Nima 500? Dollar. Nima 500 dollar? Lo'li. 500 dollar lo'li? Bervordi. To'xta! To'xta! Musulmonmiz. Birinchidan, bu sani qorningda. Ikkinchidan, buni menga umuman aloqasi yo'q. Nima, buni Layla tashlab ketdimi bizga? O, nima, men Laylaga o'xshaymanmi? O'zing tashlab qo'ying deganiga tashlab qo'yurdim-da. Yig'laverma. Hozir bola kelsin gaplashamiz. Seni hech kimga berib qo'ymayman. Yaxshimisiz? Rahmat. Nima kiyimiz qo'l? Oyim uchrashuvga quruq bormagin dedilar. Miyangiz ishlamaydimi deyman? Yo'q, bitta o'zim ishlayman. Tupoymisiz? Yo'q, Murodman. To'xta, o'zim gaplashaman. Tuzukmi polvon? Polvonni tanimayman u. Tushunmading, mayli. Uychilar yaxshimi? Uychilarni qatdan bilaman. Gap tushunmaysanmi deyman. Tushunaman. Bir oyda bir marta bo'ladi. $100 dan o'ynashadi. Uni aytmayapman, mani gapimni aytyapman. Men yo'qman u. Qayerda? Gapingizda. Bo'pti, chetroqqa o'taylik. O'tolmayman. Nima? Zagranim yo'q. Chet elga demayapman, chetroqqa o'taylik deyapman. Короче, bu mani qizim. Menga Tohir akani qizi deyishgan edi-yu. To'g'ri, Tohir akani qizi. Sizni qizingiz qani? Mana mashi. Hozir Tohir akani qizi dedingiz-u? Qiz Tohir akaniki, men yaxshi ko'raman. Tohir akanimi? Qizini. To'xtang, eshiting. Bizani to'yimiz bo'ladi. Qachon? Bilmayman. Taxmin qilib ko'rsangizchi? 1-2 yildan keyin. Shunda 1-2 yildan keyin taxmin qilib ko'ra olasizmi? Uff, qilolmayman hech narsa. Bilaman. Xullas, bu qiz senga tegmaydi. Boya tegdi-yu. Yo'q, erga tegmaydi. Ersiz o'tadimi? Senga tegmayman deyapman. Tegdingiz-u boya. G'alchamsan? Yo'q, Murodman. Senga berishmaydi uydagilari, tushundingmi? Uydagilari berish shart emas. Hozir urib yuboraman lekin. Shu yerdami? Asabiylashmang. Bu bilan o'zim gaplashaman. Men gaplashmayman siz bilan. Nimaga gaplashmaysiz? Yigitingiz bor-u. Menga qara, hozir uyga borib qiz yoqmadi deysan. Uygami? Adem bilan oyingga yoqmadi deysan. Uyimi? Qizi. Qaysi qizi? Mani qizimmi? Tohir akani qizi-yu. Umrimni yeding, o'zlari gaplasha olaring. Ana, sizni tashlab ketdi. Qaqqa. Uf, mashga, mana turibman-u, asabimni o'ynab yubording. O'ynashni yomon ko'raman. Asabimi? O'ynashni yomon ko'raman. Jam, hozir yana gapirsang shapaloq tiqib olaman. Qatimga. Yuzingga, bu ahvolingda itam tegmaydi senga. Boya siz tegdingiz-u. Uf, maraz qurib ket. Kreditimni yopib beringlar. Obunachilar. Bitta shuni podдержка qo'yinglar. Uyimni remont qilib beringlar. Obunachilar. Har bitta obunachi ming qo'rsa ham bor. Hali uylanishim kerak. Obunachilar. Endi sizlar yordam bermasanglar kim yordam beradi? Mashina olishim kerak. Obunachilar. 5000 tashlash boringlar qani. Obunachilar. Qani qani mani millioner qilib yuboringlar mani. Obunachilar. Obunachilar.